27 iyul ertalab Rossiya kuchlari Ukraina janubidagi Kherson viloyatidagi 10dan ortiq aholi punktini hujumga tutdi. Rossiyaning Kherson viloyatidagi 17 aholi punktiga berilgan zarbalari oqibatida 8 kishi yaralangan. Bu haqda viloyatning harbiy ma'muriyati rahbari Aleksandr Prokudin ma'lum qildi. Dnepr daryosining g'arbiy sohilidagi Berislav shahrida Rossiya droni tez yordam mashinasiga urilgan, uning haydovchisi yaralangan. Hujum payti tez yordam mashinasi ichida bemor va shifokorlar bo'lmagan. 2022 yil oxirida Dnepr daryosining g'arbiy tomonidan chekingan Rossiya kuchlari qarama-qarshi qirg'oqdagi Ukraina aholi punktlarini tinimsiz bombardimon qilmoqda. Ayni paytda 27 iyul kuni Rossiyaning Ukrainaga chegaradosh hududlarida ham portlashlar qayd etildi. Rossiyaning Ryazan viloyatida mahalliy Telegram kanallari neft ombori va aerodromga hujum qilingan bo'lishi mumkinligi haqida xabar berdi. Hozircha bu xabarlarga rasmiy munosabat bo'lgani yo'q. 27 iyul kuni erta tongda Ukraina Rossiya bilan chegaradosh hududlardagi nishonlarga 20 ga yaqin dron uchirgan va Rossiya hukumati ularning kamida 14 tasini urib tushirganini da'vo qilmoqda. Kursk viloyatida dron hujumi oqibatida kamida 2 kishi yaralangan demoqda Rossiya rasmiylari. Juma kuni Ukraina qurolli kuchlari anneksiya qilingan Qrimdagi Rossiyaning Saki harbiy aerodromiga hujum uyushtirgan. Aerodrom uchish yo'lakchasi vayron bo'lgan haqida ma'lum qilingandi. Ukraina yurishining 883 kuni xronikasi bilan tanishing. Rossiya bosqinining 28 oyligida har ikki tomondan qurbonlar soni ortib bormoqda. Ukraina o'lganlar yoki yaralanganlar haqida ma'lumot bermay keladi, biroq prezident Vladimir Zelenskiy fevral oyida kamida 31 ming Ukraina askari halok bo'lganini aytgan bo'lsa-da, bu ko'rsatkich juda kam deya baholangan. G'arb rasmiylari esa Rossiyaning qurbonlari o'lgan yoki yaralangan askarlari soni 500,000 oshadi deb hisoblamoqda. BBC ning rus xizmati va Mediazona tomonidan nashr etilgan ochiq manbalarga asoslanib tuzilgan so'nggi ma'lumotlarga ko'ra, 2022 yil fevraldan beri kamida 61 ming rus askari halok bo'lgan. Bular ochiq manbalarga asoslangan ma'lumot. Aslida Rossiya tomonidan berilgan qurbonlar soni bundan 10 barobar ko'p bo'lishi mumkinligi ishoniladi. Rossiya mudofaa vazirligi 2022 yil sentyabrda e'lon qilgan so'nggi rasmiy ma'lumotga ko'ra, qurbonlar soni 5937 kishini tashkil qilgan. Ukraina rasmiylari jabhada vaziyat og'ir ekanini aytishmoqda. Ukraina bosh qo'mondoni general polkovnik Aleksandr Sirskiy Guardian nashriga bergan intervyusida jang maydonidagi vaziyatni juda og'ir deb baholagan. Rossiya Ukraina pozitsiyalariga ko'p yo'nalishlarda hujum qilmoqda deya aytgan Sirskiy. Сегодня 12-го Rossiya Federal xavfsizlik xizmati FSB mudofaa vazirining sobiq o'rinbosari Dmitriy Bulgakov hibsga olingan va korrupsiyada ayblanganini ma'lum qildi. RIA davlat axborot agentligi FSBga tayanib, Bulgakovning noqonuniy faoliyatiga oid faktlarni aniqlash bo'yicha tergov olib borilayotganini ma'lum qildi. Bulgakov Moskvadagi tergov izolyatoriga yuborilgan. 2022 yil sentyabr oyida ishdan bo'shatilguniga qadar harbiy logistika bo'yicha mas'ul bo'lgan Bulgakov mudofaa vazirligining korrupsiyada ayblangan qator mashhur arboblarining oxirgisi hisoblanadi. Hibsga olishlar so'nggi paytlarda Rossiya armiyasi atrofidagi eng katta janjal bo'lib, yangi mudofaa vaziri harbiy tajribaga ega bo'lmagan iqtisodchi Andrey Belousovga armiyani korrupsiyadan tozalash va uning moliyasini tartibga solish vazifasi qo'yilgan bir paytda sodir bo'ldi. Yuqori darajadagi korrupsiyaga qarshi kurash 23 aprel kuni sobiq mudofaa vaziri Sergey Shoyguning yaqin ittifoqchisi bo'lgan mudofaa vaziri o'rinbosari Temur Ivanovning hibsga olinishi bilan boshlandi. O'shandan beri kamida 5 nafar harbiy va mudofaa amaldori hibsga olindi. Sergey Shoygu mudofaa vaziri lavozimidan bo'shatildi. Kreml avvalgi hibsga olishlarni past baholadi va Rossiyaning boshqa davlat idoralari korrupsiyaga qarshi shunga o'xshash harakatlar bilan shug'ullanganini aytdi. 69 yoshli Bulgakov Rossiya harbiy akademiyasini tamomlagan va uning rasmiy tarjimai holiga ko'ra armiyada turli logistika lavozimlarida ishlagan. U 2022 yilgacha mudofaa vaziri o'rinbosari bo'lib ishlagan va bir qancha oliy harbiy va fuqarolik mukofotlari, jumladan mamlakatning eng oliy sharafli mukofoti Rossiya qahramoni unvoni bilan ham taqdirlangan.
Birlashgan Millatlar tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterish Parijda yozgi olimpiya o'yinlari ochilishi marosimidan oldin Xalqaro olimpiya qo'mitasi prezidenti Tomas Bax bilan uchrashuvda dunyoda urush olovini o'chirishga chaqirdi. Horrendous suffering in Gaza. G'azodagi dahshatli azob-uqubatlar, Ukrainadagi oxiri ko'rinmayotgan urush, Sudandan Myanmagacha bo'lgan hududlarda qonli voqealar bo'lyapti. Tarixda haqiqiy tinchlik tashabbusi bu olimpiya harakati bo'lgan va shuning uchun olimpiya o'yinlari boshlangan bir paytda butun dunyoga buni ahamiyatini eslatish vaqti keldi. Juma kuni Fransiya poytaxti Parijda yozgi olimpiya o'yinlari ochilishiga sanoqli soatlar qolgan bir paytda Parijdan kutilmagan xabarlar olindi. Fransiyaning tez yurar poyezdlar qatnovi yo'llarida yong'inlar yuz bergan. Fransiyaning TGV temir yo'l tarmog'i rahbariyati bu tarmoqni falajlashga qaratilgan katta hujum ekanini bildirgan. Mamlakat transport vaziri esa muvofiqlashtirilgan qabih amallar ro'y bergani haqida ma'lum qildi. O't qo'yuvchilarning kelishilgan harakatlari Fransiyaning eng gavjum temir yo'l liniyalarida, jumladan Parij shimolidagi Lil, g'arbda Bordo va sharqda Strasburg kabi shaharlar bilan bog'lovchi liniyalarda katta uzilishlarga sabab bo'ldi. Hech kim javobgarlikni hozircha o'z zimmasiga olgani yo'q. Hujum 45 mingga yaqin politsiyachi, 10 ming askar va 2 ming xususiy xavfsizlik xodimi olimpiya o'yinlari ochilish marosimida xavfsizlikni ta'minlashga jalb etilgan bir paytda ro'y berdi. Mas'ullarga ko'ra, endi uzilishlar butun dam olish kunlarida davom etishi va bundan 800 mingga yaqin kishi ziyon ko'rishi mumkin. Davomiy uzilishlar sabab yo'lovchilardan bugungi va kelasi kunlardagi safarlarni bekor qilib turish so'ralmoqda. Hujum Rossiya tomonidan o'yinlarni buzish maqsadida tayyorlangan bo'lishi mumkin degan farazlarni ham o'rtaga chiqardi. Fransiya Rossiyani bundan avval ham Parij olimpiadasi atrofida vahima paydo qilishga urinishda bir necha bor ayblagan. Kreml juma kuni olimpiada o'yinlarini sabotaj qilishni rejalaganlikda gumon qilingan rossiyalik Fransiyada hibsga olingani haqidagi ma'lumotlarni o'rganganini aytmoqda, biroq Moskvaga bu haqda Parij rasmiylaridan qo'shimcha ma'lumot berilmagan deya bildirdi Kreml matbuot kotibi Dmitriy Peskov. Fransiya politsiyasi chorshanba kuni 40 yoshli rossiyalikni hibsga olgan, u juma kuni Parijda boshlangan olimpiadani beqarorlashtirishga qaratilgan fitnada gumon qilinmoqda. Kreml matbuot kotibi Dmitriy Peskovning aytishicha, Rossiya bu ish haqida hech qanday ma'lumotga ega emas va Rossiyaning Parijdagi elchixonasi vaziyat haqida to'g'ri xabardor qilinmog'i kerak. Bizda hech qanday ma'lumot yo'q. Ommaviy axborot vositalarida o'qidik bu haqda. Ta'bir joiz bo'lsa, bu haqda ko'proq ma'lumotni elchixonamizga yuborishsa kerak. Umid qilamanki, ma'lumotlar ularga yetkaziladi. Rossiya an'anaga ko'ra olimpiya o'yinlarining eng yaxshi sovrindorlaridan biri hisoblanadi, biroq ko'pchilik rossiyaliklar Parij o'yinlarini e'tiborsiz qoldirishi mumkin, chunki Rossiya Ukrainada maxsus harbiy operatsiya deb atab kelinadigan bosqinni sabab rus va belarus sportchilari bu tadbirda o'z bayroqlari ostida qatnasha olmaydilar. Rossiya va sobiq Sovet Ittifoqi birgalikda olimpiadada qo'lga kiritgan oltin medallari soni bo'yicha Qo'shma Shtatlardan keyin 2-chi o'rinda turadi, biroq Fransiyada atigi 15 nafar rossiyalik neytral maqomda ishtirok etmoqda. Rossiya davlat televideniyasi olimpiya tarixida birinchi marta olimpiya o'yinlarini translyatsiya qilmayapti. Reuters agentligi muxbiri bilan suhbatda bo'lgan ba'zi rossiyaliklar internetda ham tomosha qilish mumkin bo'lgan o'yinlarni tomosha qilmasliklarini aytishgan. Rossiya bu yilgi musobaqada ishtirok etmasa, uni tomosha qilishdan nima ma'no? O'yinlarning ochilish marosimidan oldin Moskvada Reuters agentligiga bergan intervyusida boshqa rossiyaliklar ham shu fikrni takrorlaganlar. 1980-yilgi Moskva o'yinlari 1979-yilda Sovet qo'shinlari Afg'onistonga bostirib kirish ortidan 66 davlat, jumladan Amerika Qo'shma Shtatlari tomonidan boykot qilingan edi. Bugungi anashular Ukraina va O'zbekistonda ro'y bergan muhim voqea hodisalarini Ozodlik sayti va tarmoqlardagi kanallarda kuzatib boring. Ushbu video ostiga albatta like bosing va uni tarmoqlarda ulashing. Xayr, omon bo'ling.